Suhbatdoshlarni taklif etganmiz va ulardan birinchisi. Azizlar, xabaringiz bor, 2019-yilda davlatimiz rahbari tashabbusi bilan texnopark tashkil etildi. Texnopark bu mamlakatda yuqori texnologiyalar, raqobatdosh, eksportga yo'naltirilgan va import o'rnini bosuvchi mahsulotlarni yaratishga yo'naltirilgan korxonalar guruhidir. Va biz bugun studiyaga ana shu korxonada xo'jayinlik ishlari bo'yicha mas'ul bo'lgan xodim Zulfira Mirzayevani taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xush kelibsiz. Zulfira, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, Alloh. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Kayfiyatim a'lo. Salomat bo'ling. Salomat bo'ling. O'zi qaysi soha vakilasi bo'lishidan qat'i nazar, u shoira bo'ladimi, muhandis bo'ladimi, shifokor bo'ladimi? Ayol kishi suhbatga kelsa-chi, baribir kasbidan tashqari oilaviy, ayollik xislatlari, xususiyatlari, nafosat haqida suhbat o'z-o'zidan burilib ketib qoladi, bilasizmi? Shuning uchun hozir Zulfira opa bilan birinchi faoliyatlari haqida gaplashib olaylik, aloqam. Bo'lmasa o'tib ketib qolamiz. Xo'p, korxona tashkil etilganiga uncha ko'p vaqt bo'lmabdi hali, Zulfira opa. Ammo shu qisqa vaqt ichida asosiy va yordamchi maishiy jihozlar ishlab chiqarish ulushi deyarli 80%ga yetibdi. Va siz mana shu jarayonlarni adashmasam boshidan birgasiz, ichidasiz, to'g'rimi? 2019-yil dekabr oyida shu korxonaga kelganman. Hozirgi kunga shu bilan hamqadarlikda birga ishlab kelyapman. Bizda hozirgi kunda 20 ta ortiq maishiy texnikalar chiqadi. Bu korxonani ochilishdan maqsad yengish o'rinlar joriy qilinishi. Mana bizda 5000 dan ortiq aniqa xodimlar ishlaydi. 5000 ortiqmi ishchilar? Ha, ishchilar ishlaydi. Ularga olib borib, qaytarib joyiga olib kelish uchun avtobuslar qo'yilgan. Ertalab nonushta beramiz. Albatta tushligimiz bor, bo'lnikimiz bor, hamma sharoitlar yaratilgan. Shular uchun hamma sharoitimiz bor. Hozirgi kunda etsak bizda gaz hisoblagichlar, kir yuvish mashinalari, xolodilniklar, suv nasoslari, qoliblar, liftlar, kir mashinalar ishlab chiqariladi. Bular hammasi importga yo'naltirilgan. O'zimizga ham importga yo'naltirilgan. Eksportga ham? Eksportga yo'naltirilgan. Bir narsani ko'rib, eshitib ochiq xursand bo'ldim, aloqam. O'zimni kuyovim yuk mashinasi haydagan, katta chet ellarga yuk tashiydigan. Fura deydimi, nima deydi ular? Shu bizda ishlab chiqarilayotgan maishiy texnikalarni dunyoning eng rivojlangan davlatlaridan bir nechtasiga olib bordi. Eksport qilinar ekan. Yana bir necha marta olib bordi. Har bir olib borganida yuzlab donalar o'sha bizda chiqayotgan maishiy texnika vositalaridan. Xursand bo'lar ekansan inson. O'g'lim ham shu sohada ishlaydi, shu import eksportlar bilan viloyatlarga olib borishadi. Ha, shu sohada ishlaydi. Demak, talab bor. Talab ko'p hozirgi kunda. Sifatchi. Sifat ham juda ham tartib bor joyda sifat yuqori bo'ladi. Bizda doim tartibimiz yuqori bo'lgan. Shu gap bor, tartib, intizom bor joyda sifat doim yuqori bo'ladi. Jamoamiz juda yaxshi, hammamiz tartibli. Rahbarlarimiz nimadan iborat o'sha? Mani ishim xo'jalik. Ishlarni olib boraman. Shu yetishadi-yu toza joy, farishtali joy deyiladi. Shu hamma kelganda toza joyga kelsa, odam kayfiyati, bag'ri dili ochiladi. Mani ishim shu tozalikni berishdan iborat. Bizda hozirgi kunda bir 30%ini ayollar tashkil etilgan. Bu ayollar uchun juda ko'p sharoitlar yaratganmiz. O'quv markazlarimiz bor, bepul kasb hunarlarga o'qitamiz. Undan tashqari kam ta'minlangan oila ayollar ro'yxatga olingan, qo'ldan kelgancha ularga moddiy yordam bilan ta'minlaymiz. Undan tashqari psixologik muhtoj bo'lgan ayollarni psixologik anaqa suhbatga yo'naltiramiz. O'zimizda psixologlar ham ishlaydi. Ancha innovatsion yondashar ekansizlar. Ha, sharoitlaringiz yaxshi. Mana bu xo'jalik ishlari deganingizga asosiy ish joyim Milliy teatrda mana. Shu bizning Milliy teatrda ham rahmatli ustozimiz Fatxulla akam davrida ham, endi ulardan oldingi rahbarlarda ham va bugungi kunda ham Yodgor Sadiyev rahbarliklarida ishlayapmiz. Har majlisda birinchi bo'lib o'sha xo'jalik ishlari bilan shug'ullanadigan va tozalikka qaraydigan ayollarimiz e'tirof etiladi direktor tomonlaridan va ularga bir chiroyli qarsak chalib qo'yamiz. Keyin vaqti-vaqti bilan Samarqandlarga, bir viloyatlarga yoki sanatoriyalarga
yo'llanmalar qilib beriladi ularga. Bizda ham bor, Samarqandga boramiz. Ayollar olib boriladi. Bu bular bor bizda. Yo'naltiriladi, dam olishlarga olib chiqiladi. Bular bizga hammasi yo'lga qo'yilgan. Masalan, ayol kishi nimani yaxshi ko'radi? Ayol kishi oilada maishiy texnikalar bo'lgan. Mana oldingi zamonda kirga suv qaynatardik, kirni yuvardik, to'rsida. Hozir kelinlar uchun juda ham yaxshi sharoitlar yaratilgan. Masalan, erkaklar nima qiladi? Pul topsa darro tex aniq mashinasini o'zgartirgisi kelib qoladi, mashinasini remont qilgisi kelib qoladi. Bizi ayollarga ham hozir juda ko'p sharoit yaratilgan ekan. Bir 10 yil oldim mashina oldim, uni almashtirish niyatim bor edi. Kir mashina. Kir mashina, uni imkonim bo'lmayapti. Hozir qarasam aksiya chiqibdi, xursand bo'lib ketdim. Darro o'sha aksiyaga harakat qildim. Mana kir mashinam olib ketishdi. 1000 millionga voucher berishdi. Do'kondan o'zim xohlagan kir mashinani tanladim. Yana olib kelib o'rnatib berishdi. Bu juda ham yaxshi de ayollarga. Mana mana shunaqa sharoitlar prezidentimizga ham ming rahmat. Shu uchun ayollar uchun hozir juda katta imtiyozlar bergan. Yurtboshimizga alohida hamma ayollar nomidan yana bir bor minnatdorchilik bildiraman. Baraka toping. Rahmat. Men o'zim shaxsiy savolim bor. Mana shunday kuchli ayol deb bilaman. Opam singari ayollarni sababi ham oilani ham ishni eplash oson emas. Bizning mas'uliyatimiz juda ham baland bo'ladi. Va aynan sizda farzandlar tarbiyasida, oila davrasida ishingizdan ortib vaqt ajratishingiz oson bo'ladimi yoki qandaydir vaziyatlarda uyda bo'lmagan vaqtlaringiz bo'ladi? Shaxsan biz bayram vaqtlarida uyda bo'lmaymiz, sababi biz xizmatda bo'lamiz, konsertlarda bo'lamiz, bayramlarda siz o'tadi. Sizlarda ham shunday kunlar bormi? Yo, oilamga ham vaqtim yetadi, Xudoga shukr. Qizlarimni uzatganman. Bittasiga 12 yil, bittasiga 13 yil bo'ldi. Xudoga shukr. Kuyovlarim, oilalarim, kelinim ham juda yaxshi. Mana 15 yil bo'ldi. Qo'limga kelib kelin bo'lib tushganiga o'z qizimdek bo'lib ketgan. Yo, baribir ayol kishi oilada yuqori o'rinni egallaydi, chunki uni tarbiyasi bilan qizlarimiz bir xonadonga kelin bo'lib tushadi. O'sha to'g'ri tarbiya bersak, o'sha xonadonda mas'uliyati yuqori. Masalan, turmush o'rtog'i, qaynana qaynatasi, undan tashqari yana ota-onasiga ham mehrini uzish kerak emas. O'shanga biz ayollar to'g'ri tarbiya berib borsak, oila o'chog'i juda ham chiroyli bo'ladi. Eshitim bo'yicha, opamlarning juda ham qo'llari shirin ekan. Aytingchi, ishdagi hamkasblaringizni ham siylab turasizmi? Shirindan shakar ovqatlar bilan? Ha. Masalan, siylab turishga ovqatlaringiz o'z ishxonada juda ham shirin, lekin ha, qo'lim yana qo'shimcha bo'lsa semirib ketadi, ishlashga. Yo'q, unda bunda shirin ovqat qilganingizda endi baribir dasturxon atrofida o'tirganda, masalan, birortasini o'zidan ichidan bir xil ayollar gapira olmaydi. Dasturxon atrofida hammamiz chiroyli suhbat qurganda, kimdir nimadir maslahatga muhtoj joylari bo'lganda, shu uydan bu narsalar olib kelganda birga o'tirib, shuni baham ko'rib suhbat quramiz. Bir savolim bor. Hozir ko'plab opa-singillarimiz bizni ko'rib turgan bo'lishsa, aynan korxonaga ishga kirish uchun biror bir o'quv maskanini tamomlagan bo'lish kerakmi yoki kimga murojaat qilish kerak? O'zimizda bizda kadr bo'limi metrodan chiqishingiz bilan ishlaydi. Qaysi metrodan? Do'stlik metrosidan chiqishingiz bilan bemalol u yoqqa kirish ochiq. Bemalol kirasiz. Unga o'zini kasbiga qarab yo'naltirishadi. Masalan, bir xil joyda mutaxassisligiga qarab o'zligingizga yo'nalish berishadi. Maoshlari yaxshi, yetarli. Maoshlar yetarli, juda ham yaxshi. Ish qilib biz o'zimizdan mana shu necha yildan beri shu korxonalarda ishlayman, shu kompaniyada ishlayman, lekin juda xursandman. Kompaniyamizdan ham juda xursandman. Ana shu sizga o'xshab nafaqat oilasidan, kasbidan, ishidan, ishxonasidan, hamkasblaridan xursand bo'lib, hayotdan xursand bo'lib yashashi uchun nima maslahat bergan bo'lardingiz ayollarga? Men maslahatim o'ziga, ishiga mehr bilan yondoshlar, mas'uliyatini olsa, kim bir joyda to'xtab qolmasa, doim o'zini ustida ishlab tursa, menimcha hammasi yaxshi bo'ladi. Mehri bor joyda ish ham yaxshi bo'ladi. Demak, mehr bo'lishi kerak. Mehr bo'lishi kerak. Kasbiga ham, oilasiga ham, kasbiga ham, oilasiga ham mehr bo'lishi kerak. O'sha ishxonamizni men masalan oilam deb bilaman. Oilamni ham yaxshi ko'raman, ishimni ham yaxshi ko'raman. Buni bir oilamga kelgandek xursand bo'lib kelaman. Baraka toping. Rahmat. Zulfira opa, katta rahmat sizga kelganingiz uchun.
ana shunaqa bir samimiygina bir hayotingizdan qisqa-qisqa bir lavhalarni taqdim etganingiz uchun bizga, yurtdoshlarimizga, tomoshabinlarimizga, balki kimlardir sizdan hozir o'rnak olayotgandir. Men ham shu ayolga o'xshasam bo'lar ekan, hali ham imkonim bor, o'xshashga ulguraman deb. Shu uchun ham kattakon rahmat sizga kelganingiz uchun, vaqt ajratib ko'rsatuvga. Erta tongdan oson emas. Buni o'zimizdan bilamiz. Azonlar kelish o'ziga yarasha endi qiyinchiliklari bor. Shuning uchun ham sizga kattakon rahmat. Sizdek opa singillarimiz bor ekan, ko'plab ayollarimizga yordam qo'li cho'zilayotgani, ular o'zlarini shaxs sifatida yetishishlariga yordam berayotgani bu katta baxt. O'zingizni biz uchun ehtiyot qiling. Rahmat katta. Rahmat. Sizga rahmat. Agar sizdan ham Hamza aka